Xo'y, barchangiz kelinglar. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men o'tkazdim. Aziz obunachilar, bugungi videomiz Buxoro avtomobil bozoridan Matizlar narxi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 21 yanvar 2024-yil. Bizni musofir yurtdan yurib kelayotgan akalarimiz, oltin boshlarimiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib bo'lsa, rahmat qilamiz. Qani videomizga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi Jack rusumidagi mikroavtobuslarimizni Foton, Donfin va Bao brenddagi mikroavtobuslarimizni Primoy Xitoydan nomingizga keltirib beradi. Xo'p, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bu keltirib berilayotgan texnikalarimizni, ehtiyot qismlari va gaz zapchastlari, gaz metan ustanovka hammasi propan o'rnatsa bo'ladi. Xullas kalom promokod Bek Buxoro kanal nomidan skidka va bonuslarga ega bo'lasizlar. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkalar qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Promokod Bek Buxoro. Mana aziz do'stlar, sizlarga birinchi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Matizlar qatoridan. Oq rangdagi best Matiz. 21 yanvar 2024-yil. Matiz best 3-chi pakalini metan 4 poshnalik rullari gidravlik. Avtomashinamiz konsernidan boramı? Diski saka diski balonlari holati zo'r. Shumka bo'lgan, oynalar knopkada. Chuqur kiydirilgan, dinamom tashalgan korobka mexanika. Monitor kablo ekan. Elektronlar. Mana. Xo'p. 4 ta eshik shumka aka. Eshiklar shumkami? Xo'p, yil 2011. 11 yurgani 1.5 kun. 150 mingta. Kraskasi? Oldan kretcha pitnosi bor. Shu oldin shopa tarab oldin kirgizda pitnosi bor. Pulini nech bildingiz? 4900 o'zimiz kelishtirib beramiz ana. Aytilish 4900 dollar kamaytirib beriladi. Telefon nomeringiz ayting. 99lik. 256. 69565. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Oq rangdagi Matiz best. Xo'p, sizlarga mana Matizdan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Matizlar qatoridan. 3 poshnalik, 3-inch pakalini metallari bilan birgalikda. Diski yevro, balonlari holati ajoyib. Shumka bo'lmagan aka, oynalar kinop ruchnoy. Bo'lganmi? Chiqol kiydirilgan, dinamom tashalgan korobka mexanika. Yurgani 168 000. 168 000. Qo'yib, yil nechchi buni aka? 2007. 2007 yurgani 188 mingmi? 168 ming. Kraskasichi? Zangsiz o'chirasiz. Zanglar ulangan-a. Pulni nech bildingiz? 3.5. Aytilishi 3.5 ming. Kamaytirib beramiz asosan. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 667. 49. 72. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Matizdan ko'rsatamiz. Aga chakmang. 3-chi pakalini metan, 3 poshnalik, rullari gidravlik. Xo'p. Diskasi yevro, balonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chiqol kiydirilgan, dinamom tashalgan korobka mexanika. 128 mingmi? Shuna 128 ming kilometr yurgan yo'li. Xo'p. Aka kraskasi qanday buni? Buni kraskasi akajon bitta kapotchasida bu. Bitta kapotda kraskasi bor. Yil 2000 nachi? 2010. Yurgani 128 ming. Puli nech bildingiz? Pulini 4600 kam bor. 4600. Kanal nomidan kelsa arzon qilib berasizmi siz obunachilarimiz? Xo'p. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 073. 50-75. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga oq rangdagi Matizdan ko'rsatamiz. Matiz avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Mana. 3-chi pakalini metan, 3 poshnalik rullari gidravlik. Diski yevro, balonlari holati ajoyib.
Şuma izalatsa bo'lmagan o'yinlar knopkada chexol kiydirilgan, dinolan tashalgan korobka mexanika. Birisi 73 ming yurganmi? Shunday. Mana. Xo'p. Kimdan bu uka? Siznikimi? Xo'p, yili nechchi buni? 2005 yili. Yili 2005 yurgan nechta edi? 73 ming ta kraskasichi. Zanglar sepilgan. Pulni nech bildiyapsiz? 3300 yo'mi? 3300 aytilishi. Kam aytib beramiz emas bo'lsa? Xo'p, metallar emas bay bo'y. Xarajati yo'qmi shunda? Xarajati yo'q. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 613 87 81. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Aka, bu matiz kimdan bu? Sizdanmi aka? Qanaqa olgiz? Tashmaysiz, obrazlarga biror nima demaysizmi? Hammalariga. Salom. Xo'p, akalarimni mana sizlarga oq rangdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. 3 porshinlik tramvayda. Rullar gidravlika. Ekonomizer qani buni? Ichida. Ichidami? Motor ichida joylashgan. Porshin bilan nima? Gilzam o'tasiga. Diskga yevro o'ziniki. Balonlar holati ajoyib. Shuma izolatsiya. Shu gapigat. Eshiklar knopkada chexol kiydirilgan, ninolim tashalmagan korobka mexanika. 132 000 km yurgan. 132 000 km yurgan yo'li. Xo'p. Monjan yil nechaga? Yiliga kelsa 2008. 2008. Yurgan nechta edi? 132 000 yurgan. 132 000 yurgan ha. Kraskasi qanday? Zanglar sepilgan. Pulini nech bildiyapsiz buni? Puli 3500 dollar. Aytilishi. Bank ham bo'ladi. 20 million so'm puli borlar, bank ham bo'ladi. 1.5 million so'm qo'yish banka ketgan puli. Agar Beg Buxoro kanaldan kelyapmiz deyganlarga, o'shani sizga o'tib beramiz. 1.5 million. Yili necha dedingiz? 2008. 2008, ha? Benzinda yurgan, sariqlar bo'lmagan taksi qilinmoq. Aha. Monjani xarajati bormi? Xarajati yo'q. Puli nech bildi dedingiz? 3500 dollar. 3500 dollar aytilish narxi. Kelishtirib beraman. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik 949 6102. 949 6102. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Erkin akamizning mashinalari. Qo'y, mana sizlarga Stanley Svetdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Matizlar qatoridan degan joyidan deydi-ku. Metan 3-chi pakalini, 3 porshinlik konditsionerlari bor. Aka, bu yevromi deyman? Yevro. Diska saka diska, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan o'ynalar knopkada. Chexol kiygizilgan, dinolim tashalmagan korobka mexanika. Yurgan yo'li 101 mingta. 101 kruz. 101 mingta da? Ha, 1 kruz. Bunca holat zo'r ekanligi aka. Kraska polrad noymi? Polrad zang ham olinmagan. Yil nechchi buni? 2015. 15. Zang olinmagan. Yil 15 yurgani 101 ming. Kraska radnoy. Pulni nechta platos? 5800. 5800 dollar aytilish narxi. Aytilish, kelishtirib beramiz. Naqd pul bilan kelishamiz. Kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 080. 080. 89.00. 89.00 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'y, mana sizlarga qaymoq svetdagi, maloshni svetdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 3 porshinlik mana. Yoqilg'i benzinda. Diska o'ziniki, balonlar o'ziniki. Shumka bo'lmagan. Eshiklar ruchnoyida, chexol kiydirilmagan, ninolim tashalmagan korobka mexanika. 23 ming yurgan. Polradnoy. Aha, polnisi radnoy. Zapaska tushmaganmi? Yo'q, umuman tushmagan. Zavod. Xo'p. Bo'ladi. Ortiqcha xarajat ham qilinmagan bo'lsin-ku. Balon motorlari. Aha. Yili 2015 dedingiz, yurgan 23 ming. Kraskasi tozami? To'g'ri. Pulini nech bildiyapsiz? 6300 deymiz, kelishamiz. Aytilishi 6300, kamaytirib beriladi. Yili 2015. Xo'p, arzon qilamizmi 6300 dan? Arzon qilamiz. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 645. 645. 0115. 0115. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Stanley Svetdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 3-chi pakalini metangaz, 3 porshinlik, rullar gidravlika, konditsionerlargacha bu avtomashinamizning motor holatlariga e'tibor beramiz. Ajoyib holatda. Balonlar ham yangi. Diskga yuvdi. 4 balon yangi. Aka, 4 talasi ham
Bir payet gelmişti mi? Şumka bulmadan, oynayla ki noktada. Çıxol kiydirli magan, karokka mekanike. Hüş, rulli, centran rulli koyulgan. Vasit centran rulli koyulgan. Hoşunca ideal holat deyken haka. Metan gaz. Zapaska sayın mı? Zapaska kapaska, hemen arasası joy joy ge. Hulas, o gan odam karajot kıladı mı? Yok. Kımaydı ha? Yili 2000? 13. Yürgen ne işteydi? 126 bin kilometre. Kraskası çi? Toza. Toza. Pulun ne iş biliyorsun laka? 5200 kama bor. Aytilişi 5200 dolar kilometre berladı. Üstüge sağda olsa bor ha? Nasıl olsa? Telefon numaralar zaten ha? 88. 88'lik. 301. 55. 59. Kimge makul böyle deken bu sağa lokaya çıkasın. Hey, bana sizlere Matiz'den gösteriyoruz. Matiz 3 Porsche'lik rolları hidravlik ya. Kansanerler geçen por. Maşinamızın motor, holatları. İdeal diske, saka diske. Balonları, holatı. Zor, şuna izolatse bölmeme. Oynayla kinopkada çıxol kiydirilmeğen. Min olum taş almagan. Karupka, mekanika, audio sistemala bor. 15 bin marka. Bu, koyur bak mı bu? Akı 15 bin yürüyen mi? Absolut niye hangi de? Yok yok. 15 bin yürüyen Matisce. Zaten yenge de kendi akı. Maskele koyun lan. Matisce. Kıyıp. Yili 2000. 16 tek pasport gözük 17. 16 tek pasport gözük 17. Yürgen 15 bin ha ki. Lüks kanserine şokça sakatsız ki. Hakikaten hem kraskası yok. Kraskaya geç yok bak. Pulu ne için biliyor musun buna ki? 7 bin diyoruz bir numara ötü veriyoruz. Aytilişi 7 bin. Nakt pulla. Aha. Pul bir numara ötü veriyoruz nasıl bilse. Telefon numarı zaten. 91'lik. 414. 22-22. 22-22. Yürüme geldiğin mi anasılaka ozu kürsü bir aman. Bana gülüştülge itibar verinle. Gülüştül umuma karamaga bana karaymaga bana. Bana. Gülüştül umuma karaymaydı. Bana şu telefon numarıyla galokaya çıkasla. Anasılaka Matiz 5'ten kürsü ötemiz. Bukhoru avtomobil bozordan. Şunka bega mı deyim ato? Propan gaz, 4 porsiyonlik, rullar hidravlik, kondisyoner. Lüks kondisyoner. Lüks kondisyoner en borudan. Diske yiyorum, balonları kolata acayip. Şuna izolatçı. Oynayla knopkada çıxol kiydirilgen. Polikta şalmaya karopka mekanike. Kraskası kanay mı Togo? Kraskası bölmeden. Yili 11 dediniz mi? 11. Yürgen ne işte? 178 lira. 178 milyon. Flu ne iş bile ait olsun? 5 bin dolar. 5 bin dolar ait olsun. Ha. Kemal. Yani kemin bu. Yani kemaitir belirlerdi. Telefon numarı zaten. Telefon numarı? 93'lük. 93'lük. 892. 892. 15-78. 15-78. Kim yemek olur böyle diyeceğim. Mesela o kadar çıkarsın.